Haqiqiymi ko'ryapti? Ha, haqiqiy. Qara, endi hozir bir soat men bilan yurasan. Ha. Bitta joyga boramiz. Mana 100 000 pulni men berdim. Ha. Hozir o'g'lingiz men bilan ketadi. Qayerga boradi? Bitta joyga boramiz. Xohlasangiz, o'zingiz ham boring. Hozir bitta joyga boramiz. Joy buyurtib qo'yganman. Sizga nima dedim? Hayır, men nega yig'laysiz? Oshimiz endi. Ha? Hayratda ukam. Inshaalloh mana shu videoni 50 ming like qo'yinglar. Keyingi videomizni keyin kutib turinglar. Bitta zo'r telefon podarka qilaman. Ha? Mana xalqni oldida va'da beraman senga. Nega yig'laysan? Bo'ladimi? Ha? Nega yig'laysan?